Dollar haqida shoshilinch va muhim ma'lumot e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 11-mart kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 33,12 so'mga pasaydi va 12 158,13 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 55,28 so'mga oshdi va 14 166,65 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli 0,22 so'mga tushdi va 153,98 so'mni tashkil etdi. Xitoy yuani 3,14 so'mga ko'tarildi va 1769,05 so'm etib belgilandi. Oltinning 1 gramm uchun narxi esa 4700 so'mga tushdi va 2 074 000 so'mni tashkil qildi. TradingView ma'lumotlariga ko'ra, 10 mart Toshkent vaqti bilan soat 16:00 holatida Bitcoin kursi 724 663 so'mga oshgan va 860 373 028 so'm etib belgilangan. Yopig'lik qozon yopig'ligicha qolmaydi. Ichki ishlar bo'limi xodimi mashinada urib yuborgan erkakning jasadi topildi. Toshkent viloyati Bekobod tumani Ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimi avtomashinada urib yuborgan 43 yoshli erkakning jasadi 80 kundan keyin topildi. Bu haqida marhumning yaqinlari ma'lum qildi. Voqea 25-yilning 11 dekabr kuni Bekobod tumani Qoraquyli mahalla hududidan o'tgan Qorasuv Bo'ka Bekobod avtomobil yo'lining 64-kilometrida sodir bo'lgan. Bekobod shahar ichki ishlar bo'limining katta tezkor vakili mast holatda oq rangli Nexia 3 rusumli avtomashinada 43 yoshli piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ushbu avtohalokat oqibatida erkak vafot etgan. So'ng ichki ishlar bo'limi xodimi jinoyat izini yashirishga urinib, xotiniga qo'ng'iroq qilgan va Matizda u aytgan joyga yetib kelishini tayinlagan. So'ng jasadni o'zining Nexia'sidan Matizga olib o'tgan. Uni voqea joyidan taxminan 35-40 kilometr uzoqlikdagi Do'stlik kanaliga oqizib yuborgan. 2025-yilning 12 dekabr kunidan boshlab erkakning jasadi maxsus bo'lim xodimlari tomonidan qidirilgan. Qariyb 80 kun o'tib, uning jasadi suvga tashlangan joydan 4-5 kilometr uzoqlikdan topilgan. Yaqinlari jasadni tasdiqlagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Xorazm viloyatida mast holatda odam urib yuborib, uning o'limiga sababchi bo'lgan Ichki ishlar boshqarmasi inspektori 3 yil 1 oyga ozodlikdan mahrum etilgandi. Shoshilinch xabar. Vaziyat tobora chigallashib bormoqda. Trampdan keskin bayonot. AQSh prezidenti Eronga qarshi hujumlar yanada kuchaytirilishini ma'lum qildi. Donald Trampning aytishicha, Tehron taslim bo'lishdan bosh tortgani ortidan yangi zarbalar rejalashtirilmoqda. Bu haqda Politico yozadi. Tramp tarmoqdagi bayonotda Eron juda qattiq zarbaga uchrashini ta'kidlab, avval nishonga olinmagan obyektlar va guruhlar ham hujumlar ro'yxatiga qo'shilishi mumkinligini bildirgan. Bu bayonot Eron prezidenti Masud Pezeshkiyonning AQSh talab qilgan shartsiz taslim bo'lishni rad etganligidan keyin yangragan. Pezeshkiyon davlat televideniyasi orqali qilgan chiqishida Tehron taslim bo'lmasligini aytganda, shu bilan birga Eron qo'shni davlatlarga hujum qilmasligini, agar ular o'z hududidan qarshi zarbalar bermasa, bu siyosat saqlanishini e'lon qilgan. Ayni paytda mojaro energetika bozorlariga ham ta'sir qilmoqda. Urush boshlangandan beri neft narxi keskin oshgan, benzin qiymati ham ko'tarilgan. Bu holat asosan jahon neftining qariyb 20 foizi o'tadigan Hormuz bo'g'ozidagi vaziyat bilan bog'lanmoqda. Barcha barcha ota-onalar diqqatiga! Hushyorlikni oshiring, farzandingizdan ehtiyot bo'ling. Toshkent viloyatidagi hududlarda daydi itlarni tutish bo'yicha nazorat kuchaytirildi. Bu haqida Toshkent viloyati hokimligi xabar berdi. Qayd etilishicha, ijtimoiy tarmoqlar va ayrim axborot manbalarida Angren shahrida maktab o'quvchisini daydi it talagani va natijada o'quvchi og'ir jarohatlar oqibatida vafot etganligi haqida xabarlar tarqalgan. Ammo ushbu xabar rasmiy tasdiqlanmagan. Hodisa yuzasidan tegishli tashkilotlar tomonidan tezkor chora-tadbirlar va o'rganish ishlari boshlangan. Ayni paytda shahar va viloyat hududida daydi hayvonlarni nazorat qilish, ularni tutish hamda belgilangan maxsus joylarda saqlash ishlari kuchaytirilgan. Chora-tadbirlar natijasida o'quvchi bolani talagan it ham Angren shahar obodonlashtirish bo'limi daydi hayvonlarni tutish guruhi tomonidan tutilgan va akt tuzilib, maxsus saqlash joyiga olib borilgan. Shuningdek, kuni kecha viloyat hokimligi mas'ullari ishtirokidagi shoshilinch muhokamada mutasaddi tashkilotlar, obodonlashtirish xizmati, veterinariya bo'limi, sanitariya epidemiologik osoyishtalik xizmati hamda boshqa mas'ul idoralarga tezkor chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi, deyiladi hokimlik bergan xabarda. Mazkur holat alohida nazoratga olingan bo'lib, jamoatchilik xavfsizligini ta'minlash borasida barcha zarur choralar ko'rilishi aytilgan. Ko'ngli bo'shlar ko'rishi tavsiya etilmaydi. Navoiyda dahshatli fojia sodir bo'ldi. Navoiy viloyatining Konimex tumanida quvib o'tish qoidalarini buzish sabab sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi juda dahshatli bo'ldi. Bu haqida Millar dasturida xabar berildi. Ma'lum bo'lishicha, voqea joriy yilning 22 fevral kuni Konimex tumanida sodir bo'lgan. Sabab sifatida haydovchilarning quvib o'tish qoidalarini buzish sabab deb ko'rsatilgan. Oqibatda 4 kishi vafot etgan. Ulardan 2 nafari voqea joyida, yana 2 nafari esa shifoxonada vafot etishgan. Ayni paytda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari boshlangan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent shahrining Olmazor tumanida 4 mashina o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgani haqida xabar berilgandi. Muhim ma'lumot. Bugun yangiliklarımizda o'zbek shou biznesining mashhur vakili Munisa Rizayeva haqida so'z yuritamiz. Xonanda so'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan video murojaat bilan yana muxlislar e'tiborini tortdi. Unda Munisa Rizayeva Dubaydagi uyida sodir bo'lgan kutilmagan hodisa haqida gapirdi. Xonandaning aytishicha, voqea u oila a'zolari bilan uyda o'tirgan paytida yuz bergan. Kutilmaganda ularning yashash hududi tomon uchuvchisiz uchish apparati, ya'ni bespilotnik qulab tushgan. Bu holat xonanda va uning yaqinlari uchun juda qo'rqinchli lahzalarni keltirib chiqargan. Bu haqida Anhor Uz xabar berdi. Munisa Rizayeva o'z murojaatida o'sha paytda eng avvalo o'g'lini himoya qilish haqida o'ylaganligini aytdi. Voqeadan so'ng ular bir muddat yerosti avtoturargohida yashirinishga majbur bo'lishgan. Keyinchalik xonandaning turmush o'rtog'i ularni xavfsiz hududga olib ketgan. San'atkor bu voqea hayot haqidagi qarashlarni o'zgartirganligini ham ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu hodisa pul va boylik emas, balki insonning tinchligi va yaqinlarning sog'lig'i eng muhim ekanligini yana bir bor eslatgan. Eslatib o'tamiz, Munisa Rizayeva so'nggi yillarda faol ijod qilib, yangi qo'shiqlar va loyihalar ustida ishlamoqda. Xonanda bir muddat farzandi bilan Dubayda yashab, ijodiy faoliyatini ham davom ettirib kelmoqda. Muxlislar esa ijtimoiy tarmoqlarda xonandaga qo'llab-quvvatlov so'zlarini yo'llab, unga va oilasiga tinchlik tilashmoqda. Ogoh bo'ling, vaziyat tobora chigallashib bormoqda. Turkiyada yana bir o'zbekistonlik ayolning jasadi topildi. Avvalroq O'zbekistondan Turkiyaning Balaksir shahriga borgan Dilafruz Cho'liyeva izsiz g'oyib bo'lgach, yaqinlari tomonidan qidiruvga berilgani aytilganda, Turkiyaning Balaksir viloyatida bo'sh maydondan topilgan jasad 21 yanvardan buyon qidiruvda bo'lgan 46 yoshli O'zbekiston fuqarosi Dilafruz Cho'liyevaga tegishli ekani aniqlandi. Bu haqida Haber Turk nashri yozdi. Ma'lum qilinishicha, Havran tuman jandarma qo'mondonligiga Balaksir shahrining Havran tumaniga qarashli Chamdibi mahallasida bo'sh yer maydonidan ayol kishining jasadi topilgani haqida ma'lumot kelib tushgan. Hodisa joyida olib borilgan tekshiruvlar natijasida jasad 21 yanvardan buyon Burxaniya tuman Emeniyat boshqarmasi tomonidan bedarak yo'qolgan shaxs sifatida qidiruvda bo'lgan 46 yoshli O'zbekiston fuqarosi Dilafruz Cho'liyevaga tegishli ekani ma'lum bo'ldi. Marhumning jasadi sud tibbiy ekspertiza o'tkazish uchun Bursa sud tibbiy muassasasiga yuborilgan. Mazkur holat yuzasidan Cho'liyevaning sevgilisi ekani aytilgan 44 yoshli II, shuningdek uning tanishlari BN, BU va MK qo'lga olindi. Huquq-tartibot idoralariga so'roq jarayonlaridan so'ng sudga chaqirilgan II hibsga olinib, qolgan 3 nafar gumondor sud jarayoni davomida qamoqqa olinmasdan shartli ravishda qo'yib yuborilgan. Taxminan bir oydan buyon onasidan darak ololmagan o'g'il Shohruh To'raqulov onasining qandli diabet bilan og'riganligini aytgan. Ma'lumot o'rnida, 46 yoshli Dilafruz Cho'liyeva ishlash uchun Turkiyaga borib, Balaksirning Burxoniya tumanida yashagan. U yerda keksa va bemor kishiga qaragan. Ayol joriy yilning 21-yanvar kuni bozorga chiqish uchun ruxsat olgan va to'satdan g'oyib bo'lgan. Cho'liyevadan xabar ololmagan yaqinlari uning bedarak yo'qolganligi haqida ariza bergan va voqea yuzasidan O'zbekiston elchixonasi hamda konsulligiga xabardor qilgan. 23-yanvar kuni ish beruvchilar ham Dilafruz Cho'liyevani qidirib politsiyaga xabar berishgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Turkiyaning Istanbul shahri Shishli tumanida chiqindi yig'uvchi tomonidan axlat konteyneridan o'zbekistonlik Nurdona Hakimovaning jasadi topilganda. Keyinroq mazkur ish doirasida u o'ldirilgan Umroniyadagi uyda yana bir o'zbekistonlik ayol Sayyora Ergashaliyeva ham bo'laklab o'ldirilgani aniqlanganda. Ko'pchilik uchun sevimli bo'lgan Jahongir Otajonov hozir qayerda va qay ahvolda deb qiziqqanlar uchun muhim ma'lumot e'lon qilindi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Jahongir Otajonov ayni kunlarda ro'za oyini oila davrasida uy sharoitida o'tkazmoqda. San'atkorning yaqinlari ma'lum qilishicha, u Ramazonni sokin va ibodatga bag'ishlagan ruhda qarshi olishni ma'qul ko'rgan. Shu sababli hozircha ommaviy tadbirlarda va konsert dasturlarida ishtirok etmayapti. Ma'lumotlarga ko'ra, Jahongir Otajonov o'zini yaxshi his qilmoqda. Salomatligi joyida, u vaqtni asosan oila a'zolari bilan birga o'tkazib, ijodiy rejalar ustida ishlamoqda hamda yangi qo'shiqlar ustida tayyorgarlik olib bormoqda. Shuningdek, u ijtimoiy tarmoqlar orqali muxlislari bilan aloqalarni uzmagan. Xonanda o'z murojaatlaridan birida hozirgi keskin vaziyatda barchani ehtiyot bo'lishga, sabr-toqatli va ogoh bo'lishga chaqirgan. U inson salomatligi va osoyishtaligi har narsadan ustun ekanligini ta'kidlab, ro'za oyida mehr oqibat, hamjihatlik va xayrli amallarni ko'paytirish muhimligini eslatgan.